Alo. Alo. Afzal aka. Kim bu? Men Nargizman. Ha, yaxshimisiz? Bugun soat 11:30da nikoh o'qiladi. Qayerda? Shu otaxonnikida. Bir soat vaqtingiz bor. Borsam, eshikni ochib, ichkariga kirishga yordam berasizmi? Ha, kelib qo'ng'iroq qiling, o'zim olib kirib ketaman. Xo'p, boraman. Mayli, yaxshi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, xo'jayin? Yaxshi. Va alaykum assalom. Hali o'lganim yo'q. Yaxshiman shekilli. Ha, ancha yaxshisiz. Sizga bir yangiligim bor. Shu yangilik desang, yuragim zirqiraydigan bo'lib qolgan. Xo'sh, pullar topildimi? Xakerlar bilan bog'landim. Agar pullar xorij banklariga o'tib ketmagan bo'lsa, ularni qaytarsa bo'larkan. Menga qaytarishganini xabarini ber. Xo'p bo'ladi. Vaqtincha kompaniyani o'zing boshqarib turasan. Tushunarli. Xo'sh, yana nima demoqchi eding? Nazokat.